14 qism. Mutakabbir kambag'alning oqibati. Abu Hurayra roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. Alloh adolati, fazlu karami, g'azabi va roziligi zohir bo'ladigan qiyomat kuni 3 toifaga gapirmaydi. Ularni poklamaydi. Abu Moviya ularga nazar solmaydi dedi. Va ular uchun alamli azob bordir. Zino qiluvchi qariya, yolg'onchi podshoh va mutakabbir kambag'al. Muslim va Ahmad rivoyat qilgan. Hadisdagi gapirmaydini ulamolar rozilik ila gapirmaydi yoki mutlaqo gapirmaydi deb tushuntirishgan. Ularni poklamaydi esa boshqa mu'minlardan farqli o'laroq ular shaniga maqtov aytmaydi yoki ularning gunohlarini af etish bilan ma'siyatlardan poklamaydi ma'nosini beradi. Ularga nazar solmaydi esa ularga rahmat, lutf va inoyat ila qaramaydi ma'nosida keltirilgan. Kibrlanish boyga ham, kambag'alga ham joiz emas. Ammo kambag'alning takabburligi boynikidan yomonroqdir. Chunki u kibrga biron sabab bo'lmagan holda o'zida yo'q narsalar bilan maqtanadi. Boy kishi mol-u davlat tufayli kibrlanadi. Lekin boy bo'lsin, kambag'al bo'lsin, oxiratda najot topish va Allohning roziligiga erishishdan umidvor bo'lish qalbini kibrdan tozalaydi. Kamtarlik libosini o'ziga lozim tutadi. Odatda kibrga asosan boylik, mansab, martaba va obro'-e'tibor turtki beradi. Kambag'al odamda esa bu kabilar yo'q. Uning kibrlanishiga biron omil va sabab yo'q. Shunday bo'lsa-da, ayrim faqir kishilar o'zida yo'q narsalar bilan manmansiraydi. O'zini katta oladi. Cho'ntagida mara bo'lmasa ham o'zini boyvachchalardek tutadi. Aslida boylarning ham kibr qilishi shar'an mumkin emas. Mansab, martaba ko'chasini xatlab o'tmagan ayrim kimsalar keriladi. O'zini katta tutadi. Unutmaylik, boyning kibrlanishi yomon. Kambag'alning takabburligi undan ham yomon. Faqirlarning kamtar bo'lishi yaxshi. Badavlat kishilarning tavozesi undan ham yaxshi. Mana bu hikoyat bir-biridan uzoqda bo'lgan ikki martaba sohibining fazilatini bizga namoyon etadi. Podshohlardan biri bir darveshni ko'rish uchun oldiga bordi. Darvesh podshoh oldiga tashrif buyurganini ko'rib, darhol sajdaga bordi. Shohning vaziri hayron bo'lib, "Ey aziz, bu qanday sajda bo'ldi?" deb so'radi. Darvesh "Sajdai shukr" dedi. Yana undan "Nima sababdan sajdai shukr qilding?" deb so'radilar. Darvesh dedi: "Shuning uchunki Alloh taolo podshohni mening oldimga keltirdi. Menga uning tarafiga borishni nasib qilmadi. Podshohlarga darveshlar ziyoratiga kelish ibodatdir. Darveshlarga podshohlar suhbatiga borish gunohdir. Shunday ekan, podshohga ibodat hosil bo'ldi va mendan gunoh sodir bo'lmadi. Mana shuning shukronasiga sajda qildim." Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: "Alloh azza va jalla 4 toifani, ko'p qasam ichuvchi savdogarni, maqtanchoq mutakabbir kambag'alni, qarz zinokorni va zolim imomni qattiq yomon ko'radi." Nasoiy, Ibn Hibbon va Abu Ya'lo rivoyat qilgan. Rivoyat sanadi sahih. Maqtanchoq kambag'al odam Alloh yomon ko'radiganlar toifasiga kiradi. Biroq bandaning mol-u davlati bo'lib, o'zi kamtar va sahiy bo'lsa, bunday kishilar Alloh uchun mahbub sanaladi. Ko'p qasam ichuvchi savdogar molini pullash niyatida yolg'on qasam ichadi. O'zim munchaga olganman deb xaridorni aldaydi. Dunyoning ozgina matohini deb iymonini, vijdonini sotadi. Maqtanchoq mutakabbir kibrga hech bir sababsiz manmanlik libosini kiyishga uringan kimsadir. Qari zinokor belidan kuch quvvati ketib, shahvati susaygan bo'lishiga qaramay harom yo'lga yuradi. Oilasiga xiyonat qiladi. Zinoning o'zi eng manfur jinoyat. Yoshlarning zinoga borishi juda og'ir gunoh. Lekin yoshi bir joyga borib qolgan qariya zino ishni qilsa, bu yanada og'ir gunohdir.
Zolim imom deganda yolg'onchi, va'daboz, omonatga xiyonat qiladigan, qo'l ostidagilarga jabr zulm o'tkazadigan boshliq nazarda tutiladi. Bir hadisi sharifda aytilishicha, Alloh taolo oxiratda mana shu toifalarga rahmat nazari bilan qaramaydi va ulardan qattiq nafratlanadi. Amallar hisob-kitob qilinadigan og'ir kundan najot topaman, Allohning roziligiga erishaman degan banda savdo vaqtida xaridorni aldamaydi, kibrdan yiroq yuradi, zinoning yaqiniga ham yo'lamaydi, odamlarga ham, o'ziga ham zulm qilmaydi, adolat bilan ish tutadi. Nuh alayhissalom shunday degan: "Ey o'g'lim, qalbingda zarracha shirk bo'lgan holda qabrga kirmagin. Hayot ekansan, o'zingni tuzat. Zero kim Allohga shirk keltirgan holda yo'liqsa, uning hujjati bo'lmaydi. Ey o'g'lim, qalbingda zarracha kibr bo'lgan holda qabrga kirmagin. Sababi, kibriyo Alloh azza va jallaning ridosidir. Kim Alloh bilan uning ridosini talashsa, u zot o'sha bandaga g'azab qiladi. Ey o'g'lim, qalbingda zarracha umidsizlik bo'lgan holda qabrga kirmagin. Zero Allohning rahmatidan faqat adashgan kimsa noumid bo'ladi." Manba: Imom Ahmad, Zuhd kitobi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi: "Menga jannatga kiruvchi avvalgi 3 toifa va jahannamga kiruvchi avvalgi 3 toifa ko'rsatildi. Jannatga avval kiruvchi 3 toifa shahid, Parvardigoriga chiroyli ibodat qilgan va xo'jayiniga xolislik yoki nasihat qilgan mamluk qul, iffatli, oilali bo'la turib, tilanchilikdan o'zini saqlovchi kishidir. Jahannamga avval kiradigan 3 toifa hukmronlik berilgan zolim amir, mol dunyosi ko'p bo'la turib, uning haqini ado etmagan kimsa va maqtanchoq kambag'aldir." Ahmad ibn Huzayma, ibn Hibbon, Bayhaqi va ibn Abu Shayba rivoyat qilgan. Rivoyat sanadi zaif. Jannatga avvalgilar qatorida kirishni umid qilgan kishi Alloh yo'lida jiddu jahd qilsin. Parvardigoriga xolis ibodat qilsin va iffatini saqlasin. Kim oqibati yomon bo'lishidan qo'rqsa, odamlarga zulm qilmasin. Boyligi haqqini ado qilsin. Hech qachon kekkaymasin. Odilxon qori Yunusxon o'g'lining Kamtarlik va kibr kitobidan.